Yangi gripp turi dunyo bo'yicha tarqalmoqda. Jahon Sog'liqni saqlash tashkiloti mutaxassislari iyun oyida paydo bo'lgan H3N2 grippi qisqa fursatda bir qancha davlatlarda asosiy virusga aylanganini bildirdi. Ayrim mamlakatlarda kasallanish soni keskin oshmoqda. Buyuk Britaniyada gripp bilan kasallanish o'tgan yilga nisbatan 3 barobar ko'paygan. Yaponiyada esa vaziyat yanada og'irlashib, Tokioda kasallik holatlari 6 baravar oshgani tufayli 2300 dan ortiq maktab va bog'chalar vaqtincha yopilgan. Kanadada ham yuqish darajasi sezilarli darajada oshgani qayd etildi. Mutaxassislar H3N2 inflyuenza A turiga mansub bo'lib, AQShda ham ushbu shtamm bo'yicha testlar ijobiy chiqayotganini ma'lum qilmoqda. Biroq shutdown sababli to'liq statistika vaqtincha e'lon qilinmayapti. Bu esa monitoringni qiyinlashtirmoqda. Vanderbilt universitet professori William Schaffner ta'kidlashicha, hozirgi vaksina virusga to'liq mos bo'lmasa ham, u kasalxonaga yotqizilish va og'ir asoratlar xavfini sezilarli darajada kamaytiradi. Shu bois mutaxassislar grippga qarshi emlanishni qat'iyan tavsiya etmoqda.